Mana qarang mana. Qo'ydat. Men o'zim ham mana shu qo'chqorlar ishqibozman. Shu qo'chqorlarni ko'rib, to'g'risi bitta video qilib olaylik dedim. Ukam sotaman degan ekan. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Zohid Mirzayev kanaliga xush kelibsizlar. Bugun noodatiy. Ya'ni o'zim ham shu narsaga qiziqaman. Qo'chqorga sizlar ham oramizda bor bo'lsa, foydali o'zlaringga ilindim. Ya'ni qarang, qo'chqorlarda xohlagan rangingizdan bor. Hammasi qo'chqor ko'rib turgan qo'chqorlarning 30 dona. 30 dona, ya'ni hozir egalari kameraga ko'ringanicha xijolat bo'lyapti. Buni tish buzganda bular hammasi Tish buzgan. yemga tayyor, ha, yemlagan. Tayyor, yem yeyapti. Zo'r reklama qilib, prosmotr zo'r bo'lsa deydi, bittasini sizga berib yuboraman deydi. Shu bitta kommentariyani banglatib tashlaylik, bitta qo'chqorni olib beraylik. Qo'chqorlarni yaqinroq ko'rsating aka. Qo'chqor o'zingizniki. Qanaqa qo'chqor? Batta eng qizig'i dehqondan, bu hech qanaqangi olib sotar emas. Dehqondan kelib, xohlasangiz optim olib keting hammasini. Xohlasangiz o'zingizga yoqqanini tanlab, akam narxini aytadi. Narxini qanchadan boshlab qanchagacha dedingiz? Narxi aka 7 milliondan 9 milliongacha o'rda. 7 milliondan 9 milliongacha. Hammasi tish buzgan yemga tayyor deyapti. Men o'zim ham eti ham zo'r, qarang, mana yaqinroqdan ko'rsatsa, etlari ham zo'r haqiqatan. O'zim ham ishqiboz bo'lib qoldim. Yaxshilab e'tibor bersangiz, mana rangini, qorasi deysizmi, sarig'i deysizmi, bunaqangi bu qanaqa deydi buni? Kulrang deydimi? Ha? Kulrang. Boqishga tayyorda. Ha. Katta kichigiga qarab Hozir bular yem yeyapti bular. Ha, o'sha yemlayapti. Yemda. Ha, o'sha yemlayapti. Значит, o'sha yemga o'rgatilgan. Boqsa bo'ldi, xudo xolasa. Yem qo'yda baraka bor. Bir qator o'zlaringga ma'qul kelsa yoki birortasi ishqibozi bo'lsa, shu videoni bo'lishib qo'ying, manfaatli bo'ladi. Kommentariyada albatta o'zingiz fikringizni qoldiring. 7 milliondan 9 milliongacha deyapti. Narxlari qanaqa? Zotga qo'shsa ham zo'rda bo'lardi. O'sha qo'shadigan bolaga. Nimaga? Bolaga. Mana buni ham katta ekan. Hammani o'g'ash. O'zimizda mesniy qo'ylarda bular. Bu cho'chiydimi? Hozir tegsam yo cho'chimaydimi? Mana bu ham mash katta ekan-da mana. Mana shuni qo'shsa hozir. Hozir o'zimizni mesniy qo'ylardan-da. Mesniy qo'ylar, ha. Dehqondan yana bir marta aytyapman, dehqondan bu hech qanaqangi olib sotar emas. Kim mana shunaqangi qo'chqorlar oqtarib yurgan bo'lsa, pastda akaning nomerini qoldiraman. Xohlasangiz o'sha nomerda bo'lishib qo'ying. Mana uka dehqonni o'zidan keladi, ko'radi, haqiqatan ham mana shu dalada boqib yurib, mana hozir endi dalaga chiqyaptimi, chiqmayaptimi hozir? Yo'q, dalaga hozir chiqmay qo'ydi. O'sha yem berayotgani uchun dalaga chiqmayapti. Bemalol xohlasangiz hammasini olib keting, xohlasangiz 10 ta olib keting, xohlasangiz bitta olib keting. Sizdan bitta foydali nima bo'lib qoladi? O'sha bo'lishib qo'ysangiz, kommentariyada albatta fikringizni yozib qoldiring. Narxi qanaqa? 7 milliondan 9 milliongacha. Arzonmi, qimmat? Sog' bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.